الله،, الله،, لا إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الامين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا انك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. معاذ بن جبل معاذ بن جبل الحزرجي بوكشن طولغ اسمار معاذ بن جبل ابن عمرو ابن أوس ابن عايد ابن عدي بوكشة ياسر بن ليبويا يعني. حزرج قبيله Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu kishi haqida aytganlar "A'lamuhum bil harom." meni ummatim orasida halol va haromni eng bilimdoni moozim jabal degan edilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bu kishiga bergan bahosini ko'ring <laughs> birodarlar u kishi 18 ga kirganda ana shu ikkinchi aqaba bayatida kelib payg'ambarimizga bayat bergan 70 ta sahobadan bittasi ibn jabal roziyallohu anhu edi yoshi 18 da edi moz jabal payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamning barcha mashhatlarida birga guvoh bo'lgan edi barcha janglarda bira qatnashgan edi va xususan badrda qatnashgan kishilardan edi ahli badrlardan ei mooz jabal roziyallohu anhu o'zidan rivoyat qilinadi bu hadis u kishi aytadilar ahababiadi rasulullohi sollallohu alayhi vassalam bir kuni rasululloh meni qo'llarimdan ushlab aytdilar ey mooz men seni yaxshi ko'raman kim aytyapti buni rasululloh yaxshi ko'raman deyaptilar rasulullohning muhabbati birodarlar ollohning muhabbati men seni yaxshi ko'raman emas demak ki seni kim yaxshi ko'radi musulmon odam intilgan eng oliy martaba shu emasmi olloh va rasulini muhabbatiga sazovor bo'lish rasululloh o'zi jabal tirikligida aytib turibdilarki men seni yaxshi ko'raman bu qanaqa sharaf birodarlar hamma sahobalarga ham aytavermagan rasululloh sollallohu alayhi vassallam bunday so'zni ya rasululloh men ham aytdim yo rasululloh men ham yaxshi ko'raman sizni shunda rasululloh menga aytdilar ey moos Had namoz ketidan ala zikrika va va shukrika husni deb aytishni uni tark qilmaslikni senga vasiyat qilaman xos aytyapti payg'ambarimiz mana shu biz ham mana shu duoda o'qiymiz ala zikrika va va shukrika husni rasululloh bilasizlarrasululloh jabalga xos aytyaptilar har namozni ketidan shu narsani tark qilmasligingni senga vasiyat qilaman birodarlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat mooz Mu jabalni qalbida aniq bor edi Endi yani Rasululloh endirasululloh alayhi vasallam ham bu kishini yaxshi ko'rishligini mana shu hadislarda siz bilan bizga bayon qildilar buu darsimiz ibn jabal roziyallohu anhu haqida bo'ladi ibn jabal Qarang-da, bu kishi rasulullohga ki iymon keltirib din yo'lida xizmat qilib umrini ollohni roziligiga sarflab qo'ygan uchun qiyomatgacha ismi qoldi tarixda u kishining shamoli haqida bir kishi aytadi hiyms masjidiga kirdim bir yigit oldida odamlar jamlanib o'tirishar edi sochlari jingalak ko'rinishi chiroylik go'yoki og'zidan dur gavharlar sochilayotgan edi albatta birodarlar bu mana shunday odamlarni qalbidan joy olayotganligi mooijabani bu yigitni odamlar uni so'ziga mahliyo bo'lib o'tirganligi odamlarni qalbi unga nisbatan ochilib turganligi alloh taoloni qo'llashidan bo'ladi tai agar banda ixlosli bo'lsa muxlis bo'lsa gapirayotgan gapida qilayotgan ishidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va din buyruqlarini bajarayotgan bo'lsa yolg'iz ollohni roziligini ko'zlayotgan bo'lsa Alloh bu odamga nisbatan odamlarning qalbida yo'lni ochib qo'yadi shart xolis bo'ling dinda hukmlarda amalda turgan bo'ling Allohning roziligini maqsad qilgan bo'ling qachon talashib totishib qolsa bu odamlar boyagi yigitga murojaat qilishadi hali yigit juda chiroyli qilib javobni beradi men so'radim kim bu kishi mozim jabal deb javob berishdi işte. demak hikmat olim ilmli odam shayx oqsoqoldir garchi yoshi kichik bo'lsa ham johil ilmsiz yoshdir garchi yoshi ulug' bo'lsa ham shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'n yetti yoshdag usomaz ilmli bo'lgani uchun shu maqomga shu martabaga loyiq bo'lganligi uchun kibor sahobalar turganda ham ustiga amir qilib tayyorlab qo'yavergan demak ilm insonni manzilati martabasini ko'taradi moozni jabal bu ummatni eng bilimli kishilaridan bo'lgan bu ulug' sahobaning sifatlarida dunyodan zohidligi zohidlik degani dunyodan behojatli degan molik doriy aytadi umar ibn hattob roziyallohu anhu to'rt yuz dinorni bir xaltachaga soldi xizmatchisiga berdida buni abu ubaydani oldiga olib bor berib ayt hojatlarga ishlatsin yeni turib tur yonida nima qilar ekan ko'rib kel xizmatchi yigit bordi abu baydani oldiga salom deb berdi va aytdi halifa aytdi mana buni o'zingizni hojatlaringizga ishlatar ekansiz abu bayda boyagi xaltadagi pulni oldida olloh mukofotlasin xalifani rahmat qilsin dedi Man lam lam yashkurin nasa manlamiah odamlarga shukr keltira olmagan Allohga ham shukr keltira olmaydi odamlarni yaxshiligini bilib ularga rahmat deya olmagan Allohning de inomiga ham shukr keltira olmaydi odamlar bor Alloh taolo bir xayriyatni beradi unga birovni sabab qilib qo'yadi haligi odam aytadiki Alloh berdi menga hech kim buni hech kimga daxli yo'q buni deydi to'g'ri olloh berdi lekin shu odamni sabab qildi uni ham qadrini fazlini bilib qo'ygan. ko'rganda minnatdorchilik bildirib qo'ygan, Alloh rozi bo'lsin deb qo'yib mana abu bayda shu hadiyaga loyiq odam ammo xalifa bersa xalifadan Alloh rozi bo'lsin deyapti demak odamlarga shukr keltira olmagan odam Allohga ham shukr keltira olmaydi. abu bayda boyagi dinorlarni oldida xizmatchisini chaqirib turib mana buni olib falon falon falonchilarga olib tarqatib kel ddi hech narsa qolmadi oldi tarqatib yubordi boyagi halifani xizmatchisi Bunasa yani bu narsadan bu narsani ko'rgandan keyin xalifani oldiga qaytib borib aytdi bo'lgan ishni xalifa yana bir xolta pul tayyorlab qo'ygan edi buni olib borib berdi qarab tur nima qiladi xizmatchi bu molni olib mozimni jabal uyiga bordi berdi va aytdi xalifa aytdi buni o'zingizni hojatingizga ishlatarkansiz shu yerni o'zida moozimcha bir xizmatchisini chaqirdida taqsimlashni boshladi taqsimlab bo'lib falonchini hovlisiga po'kinchini hovlisiga deb aytayotganida ayoli chiqib qoldi chiqib turib ey dedi biz ham miskinmiz bizga ham qoldiring dedi shu paytda ikki dinor oshib qolgan edi xoltalardan shu ikki dinorni oldida taqsim qilayotgan puldan ikki dinor oshib qolgan edi shu ikki dinorni o'zini ayoliga berdi e'tibor bering miskinmiz deyapti ya'ni zakot bermaydigan odam bu o'zi haq birinchi haqdor o'zi edi lekin dunyodan behojatligini ko'ringki qalbiga dunyo kirmaganligini ayoliga ikki dinorini berdi xalifa xizmatchisi kelib mozimni jabaldan ko'rganini aytganidan keyin ollohga hamda aytdi hamda aytdiki <laughs> albatta ular bir birlariga o'xshagan bir dedi. bir ikkinchisiga de, haqiqatdan birodar bo'lishiga loyiq insonlar edi Xudo joyligi adolat u kishini adolatiga bitta misol ikkita xotini bor edi adolatni qanday qoyim qiladi bilasizlar xotinni ikkita yoki uchta qilishligini bitta sharti adolatni qoyim qilishlik xotinlar o'rtasida Fa in aw ma malakat aymanukum zalika Endi agar ular orasida ayollar orasida adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz bir ayolga uylaning yoki qo'l ostingizdagi cho'ri bilan kifoyalaning mana shu jabru zulmga o'tib ketmasligingizga yaqinroqdir bitta xotinini navbati bo'lgan kunda narigi xotinni uyiga borib qolsa suv ham ichmas edi shu yerdan chunki bugungi kun narigi xotinni uyi suvni o'shani uyida ichishim kerakd nima su ularda suv ichib qo'ysa lekin ularni adolatga bo'lgan qarashi mana shunday bo'lgan shuning uchun birodarlar pala partish qinir qiyshiq qilib o'qilgan ming rakat namozdan ko'ra taqvo bilan parezgarlik bilan o'qilgan ikki rakat namoz afzal qaytaraman pala partish halol haromiga shubhasiga qaramasdan o'qilgan ming rakat namozdan ko'ra parhezgarlik bilan taqvo bilan o'qilgan ikki rakat namoz afzal bo'ladi mana masjidlarga kelyapmiz namoz o'qigan qur'on o'qiyapmiz ro'za tutyapmiz sadaqa qilyapmiz taqvo bormi ko'chada yurish turishimizda yeyishimizda gapirishimizda ichishimizda unaqa shubhaga aralashib turib ming rakat namoz o'qigandan ko'ra shubhadan uzoq bo'lib pokiza bo'lib turib ikki rakat namoz o'qigan afzal bo'ladi mana shu narsa esimizdan chiqmasin r zay aytadi qachon moozim jabal tahajjudga tursa der edi parvardigoro ko'zlar uyquga ketdi yulduzlar ko'rindi albatta sen al hayyul qayyum bo'lgan zotsan parvardigor jannatga bo'lgan talabim sus. dunyodan qochishim zaif o'zing tomoningdan bir hidoyatni men uchun bergin albatta sen va'dangga xilof qilmaysan o'zini nafsidan norozi bo'lyapti o'zini nafsini malomat qilyapti zaifligini jannatga shavqini ozligini dunyodan qochishligi zaifligini gapiryapti musulmon haqiqiy mo'minni bitta belgisi bor ekan mo'minligini qanaqa u belgi o'zini nafsidan hech qachon rozi bo'lmas ekan olloh bilan qilayotgan muomalasi zaifligi sustligidan doim o'zidan norozi bo'lib turar ekan endi munofiqni belgisi nima desa buni aksi o'zini holatidan doim rozi bo'lar ekan yani anolardan ko'ra tuzuymiz araq ichmayapmiz zino qilmayapmiz yana aytilar ekan faqat iblis o'zini nafsidan rozi bo'lib turadi o'zini zo'r deb sanaydi tobelardan biri aytadi mana shu o'rinda 40 ta sahoba bilan birga bo'ldim ularni har biri Allohdan bo'lgan qo'rquvidan o'zini hisob kitob qilib turganidan men munofiq emasmikinman degan xavotiri bor edi hammasini deydi kimlar bular sahobalar sahobalar mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni imomi termiziyning sunalarida keltirganini o'qiymiz mana shu sahobalarni ichida payg'ambarimiz kimisiga qanday ki baho berganlar arhamu ummatibi ummati ummatimni ichida ummatimga eng rahmlisi bo'lgani abu bakr umar. ollohning ishidagi eng shiddatlisi umarum eng hayoli kishi meni ummatimdagi usmonummatimni ichida halol haromni eng yaxshi biladigan bilimdoni mozimni jabal siz bilan biz mana shu kishini hatini o'qiyapmiz vafaroizni eng bilimdoni zayd sobi qorirog'i ubay ubay ibn kab va likulli ummatin aminun har bitta ummatni ishonchli kisisi bo'ladi bu ummatning eng ishonchli kisi abu bayda omri jarroh roziyallohu anhu qarang nima xulosa olamiz bu hadisdan payg'ambarimiz sollalohu alayhi vasallamning fazilatiga hech kim teng kelmaydi rasulullohning fazilati gapirilganda birovni fazilati haqida umuman gapirishlik mumkin emas payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarni qadrlagan ularni qadrlarini bilgan shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nooz jabal roziyallohu anhuni yamanga jo'natayotib yigirma sakkizga kirgan edi qaranglar yigirma sakkizga kirgan yigitlar o'ylab ko'ringlarda bor borib bozordan bitta qo'y olib ketasinda de, sizga Adada dada qo'y men bilmayman bor ma moshinani olib chiqib sotib ketasinda de, hammani ham quvvati yetmaydi uch to'rt chaqaga bu rasululloh sallallohu alayhi vasallamning madrasasida ta'lim olgan kishi 28 sakkizga kirgan bola 28 sakkizga kirgan bora 30 ga yetmagan bolani rasululloh sallallohu alayhi vasallam yamanga o'zini elchisi qilib yuboryaptilar Sallallohu alayhi vasallam. Fa anna rasulullohi sallallohu alayhi lamma yabatha mu'adan ila Yaman qala. Kayfa taqdi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam <95 N Saqifuma> mozimni jabalni yamanga yubrmoqchi bo'lganlarida dedilar bu hadis imom abu davudning sunanlari ey moos bir ish duch kelib qolsa qanday hukm chiqarasan ya'ni bir mushkullar kelib qolsa masala chiqib qolsa qanday hukm qilasanollohni kitobi bilan hukm chiqaramanagar u masalani javobini ollohni kitobidan topolmasangchi ki, qola fa bi sunnati rasulillahi sallallohu alayhi vasallam unda rasululloh sollallohu alayhi vassallamni sunnati bilan unga hukm chiqaraman qola rasululloh sollallohu alayhi tajid fi fi sunnati vasallamragar u masalani kitobdan ham sunnatdan ham topolmasangchi qola topolmasangchimj aytdi o'z rayimda ishtihod qilaman dedi kitobi sunnatdan bilgan narsamdan kelib chiqib turib ishtihob qilib o'zim javob aytaman dedi jiddiy ish bilan ketyapti shu yerda javobini aytishlik kerak kattala ha kattalar hal qilsin bu narsani qo'yinglar qo'ying bizga kuchimiz yetmaydi bunga demak qarang o'ttizga kirgan yigitlar o'ylanglar o'n yettiga kirgan musomadza katta bir lashkarga amir bo'lib ketyapti shomga rum bilan urushgani o'n yettiga kirgan bola bu yigirma sakkizga kiribdi hali ukalar bizga ibrat bo'ladigan odamlar shular o futbolistlar yo sportsmenlar aktyorlar emas tushuninglar biz bu darslarni nimaga o'qiyapmiz biz kimlarga o'xshash harakat qilaylik bizni yoshimizda bu odamlar nima ishlarni yani qilishgan endi ular qayoqda biz qayoqdamiz endi o'zimizni kimligimizni ko'rib qo'yaylik rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu sahobasini ko'kragiga urib turib rasulullohning rasulini o'zi yaxshi ko'rgani va rozi bo'ladigan narsaga boshlagan ollohga hamd bo'lsin dedi ya'ni to'g'ri ayting degani bu bu aytgan so'zi bilan moozini jabal o'zidan keyingi keladigan ulamolarga ijtihod haqida bir ta'lim beryapti qarang avval kitob keyin sunnat keyin ijmo qiyos ijmo bilan qiyos ijtihod bo'ladi birodarlar kitob sunnat ijtihod. ishtihod osimi hamid moozi jabal haqida shunday deydi rasululloh sallallohu alayhi va vasallam moozini jabalni yamanga kuzatgani o'zlari chiqdilar birodarlar davlat rahbari o'zini bitta ishchisini jo'natayotib kuzatgani shaxsan o'zi chiqyapti bundan ham ajablanarli narsa shuki rasululloh piyodalar 28 sakkizga kirgan sahobasi ulovni ustida bundan nimani bilamiz demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni yaxshi ko'rgan va ularni qadrlaganlar <laughs> sahobalarni payg'ambarimizni mana shu xulqi ularni qalblarini payg'ambarimizga asir qilgan edi birodarlar muhabbat ikki tomondan bo'ladi sahobalar rasulullohni yaxshi ko'rishgan rasululloh ham sahobalarni yaxshi ko'rganlar ikki tomonlama bo'lganda muhabbat komil muhabbat bo'ladi akalar u sizdan qo'rqqanidan oyligingizni tortib qo'yishidan yoki ishdan hadab yuborishidan qo'rqib turishni yaxshi ko'rmaydi bilasizmi agar mana shu qo'lingizda ishlayotgan odam oylik uchun haydalmaslik uchun yaxshi ko'rayotgan bo'lsa shu ishdan kecsinda yoki bu ishdan siz ketingda ina ko'raiz sizga bo'lgan haqiqiy munosabatini sahobalar rasulullohni qanday yaxshi ko'rishgan bo'lsa rasululloh ham ularni mana shunday yaxshi ko'rganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu sahobasini yamanga jo'natib, nasihat qilib shunday dedilar ey mos ehtimol bu yildan keyin menga yo'l yo'liqmassan ya'ni oxirgi ko'rishishimiz rasulullohni o'zini jonidan ham ortiq yaxshi ko'rgan mozimi jabalga va rasululloh o'zi ham mozim jabalni yaxshi ko'rgan mana shu sahobasiga aytyaptilarki rasululloh ehtimol keyingi yil kelsang meni topmassan bu yerda. ehtimol keyingi yil kelsang meni masjidim oldidan va meni qabrim oldidan o'tarsan mozimi jabal rasulullohni oxirgi marta ko'rayotganligini anglab yig'ladi chunki yaxshi ko'rgan payg'ambarini oxirgi marta ko'ryapti Ya e, rasululloh qolaverey yonizda jo'natmay qo'yavering siz oxirgi marta ko'rakan köreyken... yo'q rasulullohni yaxshi ko'radi ammo rasulullohni buyrug'ini bajarishlikni undan muqaddam deb biladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi yaxshi ko'rgan sahobasini jo'natyapti yani yoniga olib qolishlikdan ko'ra nima uchun yamanliklarni allohni diniga da'vat qilishlik uchun bu ish hamma narsadan muqaddam shuning uchun ukalar akalar din ishini birinchi o'ringa qo'ygan odam ikki dunyoda yutuqqa erishadi din uchun qilinadigan bir xizmat bor puliniz bilanmi mehnatingiz bilanmi vaqtingiz bilanmi o'zingizni ishingizni dunyoviy manfaatingizni muqaddam qo'yib turib vaqtim yo'q deysiz men qilolmayman buni deysiz bu sahobani qarang rasulullohdan ajralishlikka ham rozi faqat dinni ishi oldiga yursa bo'ldi bizdan ham bir so'ralsada bir ollohni dini uchun biror bir ishingdan biror huzur halovatingdan kechganmisan deb so'rasa javob bera olarmikinmiz ha bor shunaqa ishimdeb biz doim o'zimizni shaxsiy dunyoviy manfaatimiz pozitsiyasidan turib muomala qilamiz din bilan bizni ishimizga xalaqit qilmasa dinni ishi shunda qilamiz agar bizni shaxsiy manfaatimizni chekkaga surib qo'yadigan bo'lsa dinni ishini chekkaga surib qo'yaoramiz demak biz intilishimiz kerak bo'lgan eng oliy katta maqsad ollohni dinini oliy qilishlik odamlarga yetkazishlik ilmni haloq o'rgatishlik olloh va rasulini odamlarga tanitishlik mozimjaba roziyallohu anhu qalbida rasulullohga bo'lgan muhabbat qattiq edi shavq misli ko'rilmagan vafo bor edi shunday bo'lsa ham ollohni dinini tarqatishlikni rasulullohni oldida qolishdan ko'ra afzal deb bildiassalomu alaykum va الله الله لا إله إلا الله